Men ham yoshligimda aytdi, shu oshnalaring tomdan tashlasa, sen ham tashlaysanmi, deydi. Aya, agar meni oshnalarim tomdan tashlashib yuborsa, u katta ehtimol meni ideyam bo'lib chiqadi. Siz lider yaratgansiz. O'zi ham shu parashyutsiz qora salapanda sakrab yuborgan bo'lsa, u точно men. Любой круг imdagi bolani kichkina muammosida ham sizni o'g'lingizni panjasi bor. 100%. Biz shu darajada круг imiz bilan bir-birimizga mos tushganmizki, круг imizda kimdir og'rib больница ga tushib qolsa, uni ko'rgani borsak, maksimum unga yeyish mumkin bo'lmagan narsalarni olib boramiz. Misol uchun, endi operatsiya bo'lgan odam Red Bull ichami? Yo'q, зато biz ichamiz. И shu bir 4 kundan keyin boramiz. Nimaga? Chunki bizdan oldingilar kelib ketgan bo'lishi kerak, qarindosh urug'lar. Chunki o'zimiz olib borgan narsalarga to'ymaymiz, unaqa ko'p narsa olib bormaymizda. Bir-biring bilan yaxshi gaplashsang bo'lmaydimi, deysiz? Yo'q, yaxshi gaplashsak, bir-birimizni chopib yuboramiz. Bu o'g'il bolalarga qiziqadigan bo'lib qolibdi deb. Agar bitta joyda turib 5 minut so'kinmasdan gaplashsa, u yer katta ehtimol janoza bo'ladi. Afsuslanmaysan shunaqa круг ing borligidan, deyishingiz mumkin. Yo'q. Menga Elon Musk круг i kerak emas. To'g'ri, круг imizga bitta Elon Musk kerak-yu, lekin umuman afsuslanmayman.